Qoch takla qaytib keldi bo'lyapti-yu. Takla kelyapti. Kelib bilan mana qilib 5 metr, 10 metrga qilib tortib o'ynab berdi. Egasiga berib yuboramiz endi kelsa kech payt. Bitta kaptar olib kelib, bitta kaptar ketkazadiganlardanmanda. Kecha maqtagan Teddi olib keluvdim-u. Teddi olib kelganim, uchayotgan Teddingga sherik qilib olib keluvdim. U ketib qoldi kecha. Bitta uchiruvdim 8da, kech payt 5larda ko'rishgan. Ana shu bo'yi yo'q, mana tushmabdi. Ana shunaqada endi doim hali kalsoliga bitta qorani olib keluvdim, yalang'ayadi Teddiga, u ketib qoluvdi shu kuni. Mana endi uni Teddini olib keldim. Endi unisi ketib qolibdi. Shunaqa bo'lar ekanda endi. Mana uni olib keluvdim. Ketib qolibdi. Uni sherik qilib unga olib kelsam, u tushmabdi endi. Shunaqa zamonlar ekanda. Endi olib kelmaymiz. 10 ta qolsa yetadi, qolgan ko'pini yo'qotib yuboramiz endi. Kaptardan asarasi olib ketdi. Hali yugurib qolibdi kaptarlar. Ularga hali ham dorilik suv beryapmiz. Mana qaynagan suvga qilib qo'ydim. Endi buni o'zbekcha qilib qo'lda aylantirib yuborsak, bitta issiq ekan bu, hali bor ekan, jicha tursa, undan keyin berib yuboramiz. Ancha dadillashib qoldi endi. Azatda ichishyapti mana dorili suvni hammasi. Chanqatuvdi, kecha bermadim kech payt. Effekti katta bo'ladi ekan, lekin beringlar shu dorini. Zo'r aptekaga kirib shunaqa shamollashiga desanglar beradi. Uni paygar qoldi endi. Ko'rinyapti, bittasi ko'rinyapti. Bittasi qani, bittasi ham mana.